Sen beni ve babamla öldürdün. Yok. Yok. Ben ayıp değilim. Beni ve babamla öldürdün. Ben de ayıp yok. Sen beni ve babamla öldürdün. Yok. Hiç narsa kılmadım. Hiç narsa kılmadım. Yok. Oh. Hoş. Şurada gel. Labbay. Nargi mahallaki yan köçetler ekilgen. Uşarar susuz boy attı. Ularını ayrılarını tozalaş gerek. Hmm. Ki yana mana mavsum başlandı. Kança köçet gerek, şularını hammasını rasmiyleştirip, hakimiyetke köçetlerini çıkarışımız gerek. Nargi suhrap köçesi ge, hala köçetler yeti bormaptı. Ekilgenlerini ballar sındırıptı. Ballar mayla. Lekin siz adam koyun, karateyin. Sabırcan, mümkün mü? Assalamu aleyküm. Gelin apa. Assalamu aleyküm. Keling, o'tiring. Keling. Va alaykum assalom. Sizlarni ham ko'radigan kun bor ekan. Xumor opa, yaxshi keldingizmi? Charchamayapsizmi? Shu yerdamiz. Bu nima deganingiz? Har kuni biz mahallada bo'lsak, to'g'ri orada bir ish yuzasidan chiqib kelishimiz mumkin. Ertalab keluvdim, Sobirjon. Xonangiz yopiq ekan. Xumoraxon choy. Bering, bering. Yo'q, yo'q. Nima gap opa sizda? Xullas maqsadga o'tsam, Sobirjon. Aha. Qo'shnimiz Oygulga bergan buzoqli sigirdan menga ham bersangiz. Nimaga bunday hayron bo'lyapsizlar menga qarab? Yo, opa, bizni hayron bo'lganimiz avvalambor bu sigir. Kam ta'minlangan oilalarga berilyapti, opa jonim. Maqsadimiz bu oilalarni kambag'allikdan qutqarish. Gapingiz juda ham to'g'ri, Sobirjon. Mana meni ham erim o'lib qoldi, bilasiz. Yolg'iz onaman. Meni ham kam ta'minlangan ro'yxatga kiritib qo'ysangiz, iltimos. Mayli, Xumor opa, men sizni tushunaman. Lekin eriz o'lganiga hali endi bir hafta bo'ldi, opa. Voy Sobirjon, qiziqsiz-a? Nima? Bir yil, 10 yil o'tgandan keyin kelayman oldingizga. Rahmatli erim o'lib ketdi, deyapman sizga. Agar shu erim tirik bo'lganida men bunaqa xor bo'lmasdim. O'zingiz qo'lga oling. Xumor opa. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi qiling, Xumor opa. Opa, axir eringizni ma'rakalarga biz ham yordam berdik-ku. Ha, to'g'ri. Hey. Hamma gapirsa hamchi. Siz gapirmang. Siz jim o'tiring. Sizni cho'ntagingizdagi pulga marakani qilganim yo'q. Ha? Bu gapingiz bilan nima demoqchisiz? Demoqchimanki, sigirni zo'rini birinchi bo'lib jiyaningiz Nodirga olib berdingiz. Opa. Shundaymi? Bu bilan nima demoqchisiz? Bizning mahallada tanish bilishchilik yetmaydi. Qachon bu mahallada og'aynibozlik bo'lgan? A? Qachon tanish bilishchilik bo'lgan? Nodirjonga bekorga berganimiz yo'q. Xabaringiz bor, 3ta yetim jiyanini boqib o'tiribdi. O'zingiz bilasiz, onasi o'ldi. A, yaqinda uylandi. Kimdir yordam berish kerak-ku. Gapingizni qarang, yoshingizga yarashadimi shu gaplar, a? Ha? Ha? O erkak. Erkak bo'lgandan keyin qiladi. Menchi, ayol boshim bilan qayoqqa boraman? Xumor opa, noshukur bo'lmang. Sizni yebichingiz, yashashingiz mahallada hech kimdan kam emas. Ha, bitta o'g'lingiz bor, to'g'ri, lekin uni topish tutishi hech kimdan manaman degan boydan kam emas. Bu nima qilganingiz? Xudodan qo'rqasizmi o'zi? Ey, erim paytida shunaqa edi. Bu yog'ini endi Xudo biladi. O'g'limni uylantirishim kerak. Menga sigir berasanlarmi yo yo'qmi? Ey,
Biz hamma narsani o'ylab, qonun bo'yicha ish qilyapmiz, opa. Odamlar hammasi biz uchun qadrli. Mahallada biz uchun begonasi yo'q. Tanish bilishchilik yo'q. Shunaqami? Bitta aradan suv ichib ketdi bo'lganmiz, opa. Uyaling ozgina. Hali shunday deding? Shunaqa. Yo'q sigir sizga. Yo'q. Yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Hoy odamlar, kim bor? Men yuqori tashkilotga boraman. Senlarni men yo'qotaman. Seni ham quritaman. Hali kerak bo'lsa, agar ular ham menga hal qilib bera olmasa, undan tepasiga boraman. Ey, men senlarga ko'rsatib qo'yaman. Xohlagan joyingizga boring, opa. Ha! Hamma yoqqa boraman. Seni mana shu o'tirgan joyingdan men seni yo'q qilaman. Senlarni ham. Ey, bilganingizni qiling. Hammanga ko'rsatib qo'yaman. Keting, ey, shang'ilamang. Senlar meni kim deb o'ylaysizlar? Ko'rsatib qo'yaman hali. Ey, mana shu yetmay turgandi, ya. Xo'p. Sobir aka, bu ayolni xumora sang'i deyshadi. Balki yordam berarmiz. Bu nima deganingiz bu? Nimasiga yordam berasiz? Nima bilmaysizmi bu oilani? Yaxshi tanimaysizmi? Hammadan boyi shuku. Gapingizni qarang. Nima biz noto'g'ri ish qildikmi? Hay, aytdim, qo'ydim. Shu sigirni jiyanimga berib bekor qildik-da. Xijolat bo'lib qoldim. Ey, Shuhrat aka, Shuhrat aka. Men Nodirjonga siz uchun berganim yo'q sigirni. Qiynalgani uchun, uni holini, ahvolini bilganim uchun berdim. Gapingizni qarang, ha. Bo'pti, oling daftaringizni, gap bor sizga, yozing. Bu yoqda o'tiribdilarmi? Bo'ldi, yig'ishtir azayni. Ishga chiq endi. O'tirishdan nima foyda? Nima endi dadang qaytib kelarmidi? A? Bu nima deganingiz, oyi? Nima deganim? Eshitganingda. Xo'sh. Otang endi qaytib kelmaydi. O'lding, o'chding degani. Meni gaplarimni tushunyapsanmi, o'g'lim? Axir aqllisan-ku. Oyi, agar dadamni siz yaxshi qaraganingizda, dadam balkim hozir yonimizda bo'lgan bo'lardilar. Nima? Men otangni bo'g'ib o'ldiribmanmi? Oxirgi paytda hatto ovqat berishga ham yaramadingiz-u, oyi. Dadang ovqat yeyman dedi-yu, men hali ovqat bermadimmi? Doktorlar, nima deyishganini bilasanmi? Xo'sh, nima dedi? Nima dedi doktorlar? Eringizni uyga olib ketavering. O'pkasi chirib bo'lgan deyishdi. Nima qilishim kerak edi? Xo'sh, ayt. A, nima qilishim kerak edi? O'zing ham hamma bozorni ko'chirib o'bording. Shashlik, kaboblargacha ham o'bording. Yemadi-ku dadang. A? Doktorlar huzurini ko'rdi. Endi men aybdor bo'ldimmi? Men aybdor bo'ldimmi? Men qilgan bo'lsam dadam uchun qilganman, oyi. Doktorlar huzurini ko'rdi, deyapman. Dadang emas. Mayli. Oyi. Oyi, oyijon, sizdan bir narsa iltimossam maylimi? Xo'sh, o'g'lim, iltimos qiling. Meni tinch qo'ying. Meni tinch qo'ying, o'z holimga qo'ying, iltimos. Ey. Hoy bola, ishingga bor dedim. Quloqsiz. Otasini o'zi yo bu yer. Shoshmay tur sen. Xormonasi. Ham bor bo'ling. Qani, ol jonivar, ola qol. Ana. Ha, qo'rqayapsanmi? Yo'g'e, nimaga qo'rqaman? Birinchi sog'ishim masu. Ay, yuvosh, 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 yuvosh.
bolasiga ham qoldirdim mana. Ancha qoldirdim. Ha, qoldimi? Ha, bo'ldi mana. Yaxshi. Bolasini ham haqqi qolish kerak-da. Ha, qoldi, qoldi. Barakalla. Ha, jonivor. Ha, jonivor. Assalomu alaykum. Xumor opa, yaxshimisiz? Tuzimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshimisizlar? Keling, keling, keling. Opa, jon opa, sal shoshayotgandim. O'shanga taksi kutib turganda menga mana shu medevikdan bersangiz, keyin mana bu pechenidan 1 kilo, keyin Nesquik sutidan ham bersangiz, keyin Millennium shokoladingizdan ham bersangiz. Xo'sh, yana nima olmoqchi edim? Nima olsam? Bo'ldi, shular yetadi hozircha opa. Shularni bera qoling. Bunaqa bozoringni qilishingizga qaraganda oylik kattami deyman a, Nodirjon? Yo'q, opajon, bizga oylik qayerda? Ishlaganimizga qarab pul olamiz opajon. Yo'q. Ha. Qarang-a. Mana bundan ham bera qoling. Ha, bo'ldi, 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 mana, mana. Mana, mana hozir olib beraman. Hammasini beravering. Hammasini. Hammasini? Ha, ha, hammasini. Rostdan? Bering, beravering. Faqat iltimos, tezroq. Hozir. Ha, mayli. Demak, idishimni olib kelasiz. Ha, ha, albatta olib kelaman. Adashmasam siz kam ta'minlanganlar ro'yxatida turasiz, ha? Shunday. Ah, tog'ayiz sizni kiritib qo'ygan, ha? Bitta sigram bergan, adashmasam. Shundaymi? Adashmasam-da, xumor pa. Siz ham hammaga aytib yuribsiz shekilli-ga, to'g'rimi? Agar xohlasiz, o'sha sigirni sizga beraman. Men ulardan sigir beringlar deb so'ramaganman. Xo'pmi? Bitta sigir menga xalaqit bermas edi. Jon derdim bitta sigirga. Mana bunday qimmatbaho shokoladni olishingizga qaraganda, yashash zo'rmi deyman, Nodirjon? Shuncha yil shu do'konda ishlayman. Bitta mana shunday shokolad yemapman. Opa, tezroq hisoblab bering iltimos. Mayli, mayli. Buncha savilashasiz. Mana oling. Ana oling. To'g'arachani qaytaring, a? Kechqurun sigir bilan olib chiqib beraman buni. Xo'p. Qaytimi kerak emas. Do'konimizga tez-tez kelib turing, Nodirjon. Maymun. Endi xo'sh. Mumkinmi, o'g'lim? Oyi, keling. Nega so'raysiz, kelavering. Voy. Meni aqlliginam ishlayaptilarmi, a? Ha, oyi. Ishxonadan bir ikkita ish topshirishgan. O'shalarni. Yo'q. Tezroq bitirishim kerak. Voy, aql voyim, dono, dono. Meni o'g'lim o'zi shunaqa bittada. Sizga bir narsa ko'rsatmoqchi edim. Nima ekan, oyi? Qara, a? Xo'sh, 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 xo'sh. Oyi. Qaysi birisini tanlaydilar? Dadamni hali 40 chiqqani yo'q. Hali qabr sovumasdan turib, siz nima meni uylantirmoqchimisiz? A? To'y qilmoqchimisiz? Odamlar nima deydi? Axir men sizga aytdim-ku, o'g'lim. Bo'ldi. Yig'ishtiring azani endi. Bo'ldi endi. Bittayu bitta o'g'limni to'yini ko'rsam deyman. Tezroq kelin tushirsam deyman shu uyga. Xizmatimni qilsa deyman. Nimasi yomon buni? Nimasi? Oyi, to'g'ri, hammasi yaxshi. Men sizga yana bir marta aytayapman. Tushunmayapsizmi gapimni? Hech bo'lmasa dadamni yilini beraylik. Undan keyin vaziyatga qarab ish qilinmaydimi?
Müslümançılığı hem doğru kelmiydi, hala kırık çıkmasından durup toy kılış, ayı. Uçurma seni! Buldu mu? Yapın tügedi mi? Lattaki okşamasından! Bana! İki odan birini tanla. Yap tamam vassalam. Toyunu tezleştiremen. Or geldim sendeki akıllıydan. Mayli, yaşı oturuyla onası. Kanı. Assalamu alaikum, yaşı mısın? Aygül Xon. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yaşı yürüyorsunuz mu? Xumar abi, yaşı mısınız? Kayırdan geliyorsunuz? Uziz ne madde buyuruyorsunuz? Kayırdan gelişim mümkün. Bilmayapsiz mi? Ya bilmaslikka olyapsiz mi? Sovchilikdan, sovchilikdan. Oo, qanday yaxshi. Rahmat, yaxshi. Zo'r-ku. Yaxshi bo'pti. Tabriklaymiz. Tez kunlarda to'yni boshlayoramiz. Buncha yaxshi? Yaxshi, yaxshi. Bilasiz-a, kamida ikkita tog'ora sizdan. Qurbiz yetadimi ish qilib? Voy, jon isob bo'lsam-ku. Hazillashyapman. Ha. Sizga bir xil paytda juda ham rahmim keladi. Ko'chani supurganing, supurgan. Qachon bu kelin qo'lingizdan supurgini oladi deb. Ha, nasib qilar. Rahmim keladi sizga. Hali yoshmiz, Xumor opa. Rahmat, rahmat. Hmm. Sizga ham buyursin, buyursin. Bilasiz. Aytganingiz kelsin. Shunaqa kelin topdim. Ko'rsangiz, voy bir havas qilasiz. Yaxshi-ku. O'zi ham hamma ishlarni qilar ekan. O'zingiz yaxshimisiz ish qilib? Katta bo'lyapsizlarmi? Ha, katta bo'lyapmiz, rahmat. Bilasiz-a? To'yimga nima qilishingizni bilasiz? Ha, bilaman. Ikkita tog'ora sizdan-a? Nasib, xudo xolasi. Xo'p, xo'p, mayli. Mayli, Oygulxon. Qolgan gaplarni keyinroq gaplashamiz. Odam bo'lmay ket. Shunaqa ham noinsof qo'shni bo'ladimi? Odam bo'lmay har balo bo'lsang bo'lmaydimi? Mol olgandan keyin suvini hech bo'lmaganda yemini berish kerak-da. Qo'yversangiz-chi, shunga ham asabiylashasizmi? Xumor opani o'zi qarar mol olgandan keyin. Ey, bechora molga rahmim kelyapti. Kechadan beri ovoz tingani yo'q. Nima deysiz endi? O'zi opani xarakteri shunaqa, bilasiz-ku, sal bemehrroq. O'zlari qarar. Asabiylashmang shunga ham. Mol olgandan keyin uni suvini berish kerak, yemini berish kerak. Bu molichi, bu bo'kirishiga harom bo'ladi. Voy, xudo asrasin. Devor keldi. Noinsof. O'zim qarayman. Voy, qo'yversangiz-chi. Iye? Abdurahmonjon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha? Biror joyga o't ketdimi? A? Suv ko'tarib yuribsiz? Yo'q, qo'shni. Nega unaqa deysiz? Meni noto'g'ri tushunmang. Shu suvni sigiringizga bersam degandim. Nima? Hech narsa, shu suvni sigiringizga bersam deyapman. Chanqaganga o'xshaydi bechora. Kechadan beri marigani marigan. Menga qarang. Nima? Necha yil deganda bitta sigir olib, o'zingizcha zo'r bo'lib qoldingizmi? Yo meni ustimdan kulgani kirdingizmi? Yo menda suv yo'qmi? Ko'rgan eshitganlar nima deb qo'ydi? Qo'shni,
Min bor uzur. Min fakat yine sigringizge açınganım uçun kırdım. Min gekarın. Meni sigirim xudoga shukur, yegani oldida, yemagani ketida. Yem xashagi to'lib yotibdi. O'zim bilaman sigirimga nima berishni. Qolaversa siz meni sigirni deb bezovta qilib yurmang. Xafalashib qolamiz, a? Qani jo'nang. Chelagingizni ham, suvingizni ham ko'tarib boring. Boshqa mol toping sug'organi. Ya bilganingni qila. Voy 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 voy. Jonimga tegdi-yu. Bu sotak. Abdurahmonjon, yuring. Sigirimni ko'rib bermasangiz bo'lmaydi. Birdaniga yotib qoldi shu desangiz. O'sha kuni suv olib chiqdingiz, bersak bo'lar ekan. Lekin o'zim berdim suvini. Yem xashaklarini ham berdim vaqtida. Yem xashaklarini ham berayotdim. Hozir ko'raylik, ko'raylikchi. O'zi tan o'zi. Abdurahmon, bo'lib qoldingizmi? Hozir. Bo'ldim, bo'ldim. Ana. Oh, xudoyim. Bo'ldingizmi, tinchitdingizmi? Bo'ldi. Hammasini maydalab qoplarga solib qo'ydim. Rahmat sizga, voy mingdan ming rahmat. Siz bo'lmasangiz nima qilardim? Bo'ldi, endi buni nima qilamiz? Endimi? Endi haligi go'sht aynib qolmasdan muzlatkichga joylashtirishga yordam bering, Abdurahmonjon. Muzlatkichga joylashtirishni nima hojati bor? Hayvonot bog'iga topshiraman dedingiz-ku. Arzimagan pul berishyapti. Nima qilaman? Undan ko'ra to'yni oshiga qo'shib yuboraman. Nima? Yesiz yedingizmi? Axir molis harom bo'ldi-ku. O'chiring ovozingizni. Hech kim eshitib qolmasin. Bilasiz, devor ham qulog'i bor. Abdurahmonjon, aqlli yigitsiz-u. Undan ko'ra mana bu pulingizni oling. Menga ozgina yordamlashing. Sigirim o'lsa ham go'sh, o'lmasa ham go'sh. Ha? Axir u harom bo'lgan. Tushunyapsizmi shuni? Tushunyapman. Qana qilib harom bo'lgan molni go'shini odamlarga yedirasiz? Ovozingizni o'chiring, deyapman sizga. Menga qara. Mana bu pulni olda, ko'zimdan yo'qol. Lekin bilib qo'y. G'ibbatchi xotinga o'xshab gullab yurma. Ha? Erkaksan-u. Oxirigacha erkak bo'l, ha? Men siz o'ylagan odam emasman. Voy sotak. Baribir og'zidan gullab qo'yadi. To'yni tezlashtirishim kerak. Kim bor? Xumor opa. Kiravering, kim? Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, opa. Kirsak maylimi? Ha, endi kirdinglar-ku. Kelinglar, kelinglar. Qani, shu xotaga kelavering. Qani, marhamat. Qani, marhamat. Tinchlikmi? Yo, bir maslahatli ish bor edi. Keling, opa, o'tiring. A, bemalol, bemalol. Xo'p. Choy. Yo, yo, shart emas. Rahmat. Shoshyapmiz. Qani, keling, opa, o'tiring. Qani, shu xotaga gapni duo qiling. Qani, ilohimiy, mana shu xonadonlar ham yaxshi to'ylarga yetkazsin. Allohu akbar. Opajon, hormang. Charchamayapsizmi? Rahmat, shukr. To'ylarni boshlabsiz. Ha. Eshitib juda xursand bo'ldik. Nasib bo'lsa, biz ham qarab turmaymiz. Shukr. Iloyim 2 yosh baxtli bo'lsin, qo'sha qarasin. Iloyim, iloyim. Bitta maslahat bor, opa. Xo'sh. Xabaringiz bor. Ko'chani boshidagi Zokir aka olamdan o'tib qoldilar kecha. Juda ham yaxshi inson edilar. Shunga agar iloji bo'lsa, mayli to'y bo'lsin. Hammasi qonun bo'yicha bo'lsin. Faqat shu san'atkorlar mana bu ovozini sal pastroq qilsin. Yoshlarimiz o'yinni sal ozgina qisqartirsa yaxshi bo'larmidi, deyman-da. Nima bo'lganda ham mahalladoshimizda shuni aytgani chiqqandik, opa. To'g'ri. To'g'ri. Yo'q, bor muammo shumidi, Sobirjon? Bor yo'g'i shumi? Ha. Endi gapni eshiting. Aha.
Men bitta yu bitta o'g'limni uylantiryapman. Endi shu qandaydir azani deb, meni ham to'yim azaga aylansinmi? Yo, opajon. Tushunmadingiz. Azadan xudo saqlasin, opa. To'y bo'lgani yaxshi. Maza qilib to'y qilaylik. Faqat aytmoqchimanki, ozgina epaqaya keltirib, sal pastroq qilib o'tqisak, demoqchiman. O'zim bilaman. Xudo xolasa, mahallada to'ymisan to'y bo'ladi. Dongi 7 mahallaga eshitiladi. Shunaqa. Yana savollar bormi? Mayli, biz qiladigan ishlarimiz bor-da. Shuhrataga duo qiling, turamiz. Qani Alloh amin. To'ylar bo'lsin. Yaxshi boringlar. Tupurdim senlarga. Menga o'rgatadi nima qilishni. Ha, turdingizmi? Yaxshi dam oldingizmi? Ha, rahmat. Bugun Xumor opanikiga to'yga chiqamizmi? Qo'shnimiz-ku. Haligi mahallamiz boshda turadigan Zokir aka olamdan o'tibdi. Voy, joylari jannatim bo'lsin. Hali 50 ga ham kirmaganlar. Ha. Har holda qo'ni-qo'shnichilik. Men to'g'ri. Marakaga boraman. Qaychida bozorlik qilib aytaman. Mazali ovqat qilasan. Bo'ldi, xo'p. Siz nima desangiz? Yaxshi. Birgalashib ovqatlanamiz, xo'p? Assalom mana. Kelinglar, Onasi? Onasi? Labbay. Keldingizmi? Keldim. Bering, bera qoling. Mana bozorlik. Haligi bolalarga sier go'sht qilib bir ovqat qilgin. Ovqatni kech qilaman, dadasi. Bollaringizni qorni to'q. Nega? Ovqat qilganmiding? Ha, qo'shnimiz Xumor opa birlagan qilib osh olib chiqdi. Mazza qilib bolalar bilan yeb oldik. Sizga ham qoldirdim. Osh. Qanaqa osh? Tinchlikmi? Axir. Axir bu osh. Nima bu osh? Bu. Tinchlikmi? Bor ichkariga kirgin. Voy. Xuddi bir oshga zahar qo'shilganday gapirdingiz-a, dadasi? Tinchlikmi? Ichkariga kir dedim. Hop, hop. Artsaga ay, balandroq qo'shiqni aytsin, balandroq aytsin. 7 mahallaga eshitilsin. Meni uyimda to'y bo'lyapti, voy. Ya xudo. Nimalar qo'ydim.
bilasan mı? Shunaqa baxtli kunimni dadam ham ko'rishlarini juda ham xohlagandim. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, dadam bu kunlarni ko'ra olmadilar. Sen bilan turmush qurganimdan juda ham xursandman. Faqat shu xursandchiligimni dadam ham ko'rsalar edi, dadam menga sherik bo'la olmadilar. Dadam menga har doim aytardilar: "O'g'lim, qo'lingga kelgan baxtni juda ham qattiq tut. Qo'lingdan kichkina qushchalar kabi baxting uchib ketishiga yo'l qo'ymagin", derdilar. Men albatta dadamning vasiyatlarini bajaraman. Umrimda bir marotaba sen bilan turmush qurdim. Va mana shu turmushimizni oxirigacha bo'lishini xohlayman. Chunki dadam menga shunaqa o'rgatganlar. Bilasanmi? Dadam menga juda ham baxtli onlarni yoshligimda hadya qilganlar. Men ham albatta dadamga mana shu qanchalik menga baxtli onlarni hadya qilgan bo'lsalar, so'z berganmanki farzandlarimga ham xuddi shu baxtli onlarni hadya qilaman deb. Az aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, qalaysiz? Yaxshi, kelyapsizmi? Ha, hozir boraman, tikilyapman. Yo'q, hammasi joyida. Xo'sh. Anaqa kelayotganingizda o'zim olib kelib bering. Ana va qora bor-ku, kichkina-kichkina, ichida danagi yo'q. Bo'pti, olib boraman. Xo'p, faqat tezroq keling. Aha, bo'pti, xo'p. Yaxshi o'tdi. Ehtiyot bo'ling. Xormang, kelin poshsha. Uzum deysizmi? Uzum deng. Ko'ngillari uzum tusayaptim. Boshlandi-yu endi bu yog'iga. Uzum, o'rik, qulupnay, banan, kivi deganlariday, a? Meni bechora o'g'lim qaysi birisini olib kelsin? Ananas, mango. Meni bitta-yu bitta o'g'lim qaysi birisiga ulguradi, a? Qaysi birisiga borsin? Qaysi birisini olib kelsin? Meni bechora kelin poshsham uchun. Endi bu yog'iga sal evi bilandi, kelin poshsha. Meni ham ko'p narsalar yegim kelyapti. Bu nimasi? Bu nima ahvol? Nima ish qildingiz o'zi uzum yeyish uchun? Hamma yoq botib yotibdi-yu, uzum deysiz. Uyalmaysizmi, kelin poshsha? Hozir qarab qo'yaman, oyijon. Qarang. Ana keyin uzum dersiz. Bo'ling. Tovba.
Risolat. Sen aytgan narsalarni olib kel. Hozir aka. Tinchlikmi nima bo'ldi? Mazam bo'lmayapti. Nega? Oyimga indamadingmi? Aytmadingmi oyimga? Nimaga doktor chaqirmadinglarmi? Yur doktorga olib boraman. Yur. Yur. Voy toychog'im kepti-ku meni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom o'g'ilginam. Nima bo'ldi? Keliningizning mazasi yo'q-ku, doktorga olib bormadingizmi? Chaqirmadinglarmi doktor hech bo'lmasa? Nima bo'ldi, kelin poshaga? Binoyidek turibdi-ku? Nima bo'ldi qizim? İçim og'rib, xorsizlanib ketyapman. Voy. Doktorga olib borish kerak, oyi. O'g'lim. Qanaqa doktor? Qo'y shu doktorlarni. Nima qilib berardi? Yarim jon bo'lib qaytib keladi. Kelin poşa, navotli choy ichvasiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Oyi, jim. Xotinlarning ishiga aralashmang, o'g'lim. Boring, xonangizga kira qoling, boring ishingizni qiling. Qaya, o'g'lim. O'g'ilgina. Aytgancha mashinaga to'lov qilamiz. Ishlagan pullaringizni hammasini to'lovga qo'shamiz. Axir siz orzu qilgan mashinani olib bermoqchiman, toychog'im. Boring, boring ichkariga kiring. Biz doktorsiz tuqqanmiz. Umrimda doktorga bormagan ekanman. Mana, bo'lar ekan-ku. Sal bo'lmasa doktorga chopadi. Sal bo'lmasa doktorga chopadi hozirgi yoshlar. Do'konni sizga topshirib qo'ygan bo'lsam, ishonib har kuni qo'lingizga pul beraman, jaraq-jaraq. Yana nima kerak sizga o'zi, kelin poshsha? Ushlang mana buni. Ertaga mana shu ro'yxatdagi hamma narsalar do'konimda bo'lsin. Tushunarlimi? Oyi, bu juda ham ko'p-ku. Bir o'zim qana qilib olib kelaman. Ikkita yelkangizda. Axir meni kelinim Gerakl-ku. Ya toba. Taksilar bor. Olasiz, ortasiz. Olasiz, ortasiz. Nimasi tushunarsiz yana? Bo'ling. Bilib-bilib ishingizni qiling. Nima u? O'r keldim. Hamma kasal bu uyda. Hamma kasal. Kelin, shoshmang. Shoshma, keling, men yordam beraman. Qo'ying. Alaykum assalom. O'zim yordam beraman. Siz ham ovora qildim-da. Kelin, siz qo'yavering. Men o'zim tashiyman. Siz qo'yavering. O'zim tashiyman. Rahmat. Hozir. Qo'ying, qo'ying. Keling, bering menga. Siz ham ovora qildingiz. Yo'q, ovorasi yo'q. Ovorasi yo'q. Temang, o'zim ko'taraman. Temang, turaversin. Ay, keling, qo'ysangizchi, o'zim olaman. Ber qoling. Ha, bo'ldi. Iye, iye, iye. Ha, Abdurahmonjon, nima bo'lyapti? Tinchlikmi? Keliningiz og'ir ko'tarayotgan ekan, yordam beray degandim.
Yok e. Şuna kama. Ağır yük bu kaldı mı hala? A kelin poşa. Kana bir yakka birin. Çinursun. Kana içkerge taşın kelin poşa. Ya ağırlık kılı yaptı mı? Opa. Ağır mı? A? Bunu bakıyorsunuz. Ben sizden yardım pordam soruyanım yok. Sizge karab koyanım yok. Marin işinizden komen. İşinizden komen diyapman sizge. Nima gapimni tushunmayapsizmi? Boring, boring. Sotak. Ko'taring. Joyiga. Bu yoqqa keling-chi, kelin poshsha. Hozir. Hoy, kelin dedim. Labi oyja. Qani oching. Bu nima? Qarang buni. Nimasi bu? Qarang, kola fantaga aralashib yotibdi. Oling kolani bu yoqqa. Bundan keyin. Oh. Uzr. Joyiga. Bundan keyin men aytgan tartib bo'lsin. Agar yana yoningizda begona erkakni ko'rib qolsam, mendan yaxshilik kutmang. Voy, Xomor opa, tinchlikmi? Nima qilyapsiz? Voy, Masroxon, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi, yaxshi, rahmat. Yo, yo, charchaganim yo'q. Mana kelin poshsham bilan hammasini uddalayapmiz. Ha, mayli. Sog' bo'ling. Rahmat, rahmat. Qani boring ichkariga kiring. Kelinga? Xo'p, xo'p. Siz aytgan zakazni olib kelganmi? Kutamiz. Xo'p. Bo'pti, Masroxon. Mayli, mayli, sog' bo'ling. Kelin poshsha. Ol, uzumdan ol. Baraka top onasi. Ovqat shirin chiqibdi. Osh bo'lsin. Bering. O'g'lim. Ha? Maktab qalay? Yaxshi. Baholar nechchi bo'lyapti? 5. 5 mi? Barakalla o'g'lim. Qani? Voy. Risolat! Voy! Ko'zinoch, jonim, meni qo'rqitma! Qo'shningning ovozimi? Nima seni, ko'zinoch, risolat! Tinchligim tinch qilib. Oyi, qayerdasiz, oyi? Bilmadim. Sen o'tirib tur. O'g'lim, tinchlikka chiqing, risolat. Men shundoq chiqib qarab kelay. Men ham boraymi? Yo'q, sen bolalarga qarab turyapsiz. Hozir kelaman. Xo'p. Ko'zinoch, meni qo'rqitmagin. Tinchlik bo'lsin, tinchlik. Risolat, tinch. Tinch. Solat. Nega unaqa qilding? Nega men tashab ketding bo'lsam? Nima gunohim bor edi, Xudoyim? Nima gunohim bor edi? Axir farzandim bor edi ku ichingda. Nega meni tashab ketding, Solat? Ko'zingni ochib. Bo'lamiz uchun qayt hayotga, go'zalim, ko'zingni och. Men nima qilib qo'ydim? Nima qilaman, oyi? Ko'zingni och, risolat. Go'zalim, ko'zingni och, farzandingni. Nima gunohing bor edi, sen nega Xudo seni joningni oladi, risolat? O'g'limni baxtsiz qildim-ku. Bechora qizni o'ldirdim. Seni jonim bo'lsa bo'lmaydimi, farzandimni ham olib ketding-ku. Qornidagi bolasi. Oyi. Meni bo'lajak nevaram edi-ku. Uni ham men o'ldirdim. Ey xudo. Oy go'zalim, farishta go'zalim, menga kechirim yo'q. Farzandimni ham olib ketdingmi o'zing? Menga shafqat yo'q. Ey xudo. Ey xudo. Endi men qanday yashayman? Endi men nima qilaman? Endi qanday bosh ko'tarib yuraman? Ey Xudoyim! Aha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 h